Assalomu alaykum. Bugungi videomizda uyimizga 3 faza kelgan bo'lsa, elektroshit qanday yig'iladi, shuni ko'rib chiqamiz. Bir faza kelgan bo'lsa, hech qanaqa muammo yo'q. Himoya qurilmalari ketma-ketlikda qo'yiladi. 3 fazada e'tibor berish kerak bo'lgan jihatlar ko'p. Birinchidan, bir fazali iste'molchilarni 3 fazaga teng taqsimlash kerak. Bu narsa normativ hujjatda ham ko'rsatilgan. 30% dan oshmasligi aytilgan. Noto'g'ri taqsimlasa nima bo'ladi? Aytaylik, mana bu fazamizga ko'p iste'molchilarni ulardikda, bularga kam. Mana bu fazaga ulangan simimiz qizib ketadi, erib ketadi, faqat shu avtomatimiz tashlashni boshlashi mumkin. Undan tashqari kuchlanishga ham ta'sir qiladi. Ya'ni ulamasdan oldin uchalasiga 220 turgan bo'lsa, mana bunga ko'p iste'molchini ulasak, bunga kuchlanish tushib ketadi. 170, 160, 190 bo'lishi mumkin. Endi biz qancha noto'g'ri taqsimlashimizga bog'liq. Bularda esa kuchlanish aksincha ko'tarilib ketadi va biz birgina noto'g'ri taqsimlashimiz orqali boshqa elektr jihozlarimizni ishlashga xalaqit berishimiz mumkin. Ya'ni hamma elektr jihozlarning ishlash kuchlanishi har xil bo'ladi. Ba'zilarda past kuchlanish yomon, ba'zilarda baland kuchlanish yomon ta'sir qiladi. Biz mana shunaqa noto'g'ri taqsimlash orqali o'zimizga muammo qilamiz. Ikkinchidan, himoya qurilmalarini shunday to'g'ri tanlash kerakki, bular ishlagan vaqtida bir-biriga xalaqit bermasin. Ya'ni biz uzoqmi, kuchlanish relesimi, diffmi nimadir qo'ydik. O'sha faqat iloj boricha qaysi elektr jihoz muammo qilyapti, o'shani o'chirish kerak. Endi bu narsa mablag'imizga ham bog'liq. Masalan, qanchalik qulaylikni xohlayversak, shuncha xarajat ko'payaveradi, elektr sistemimiz ichiga himoya qurilmalari ko'payaveradi, qulaylik oshaveradi. Va yana muhim masalalardan biri, elektroshit yig'ganda biz aniq bilishimiz kerak. Bizga 3 fazali himoya qurilmalari kerakmi yoki-da 1 fazalimi? Noto'g'ri tanlab qo'ysak, yana o'sha noqulaylik, keraksiz payt o'chirish holatlari kuzatiladi. Shit yig'ishni 3 xonali uy misolida ko'ramiz. Ko'rib turganimizdek, simlar tashalgan 18 ta guruh bo'libdi. Endi bu misol o'rnida ko'rsatyapman. Bu uyimizda gaz bor, katta tokda ishlaydigan iste'molchilar yo'q deb olamiz. Batafsil hozir hammasini tushuntiraman. Katta tokda ishlaydigan iste'molchilar bo'lsa qanday bo'ladi, videoni oxirigacha ko'ramiz. 18 ta guruh 3 ta fazaga bo'lishimiz kerak. Birinchi navbatda nima qilamiz? Asosiy avtomatni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Asosiy avtomatni tanlaganda ikkita narsaga e'tibor berish kerak. Birinchisi, asosiy simimiz shu tokni ko'taradimi? Ikkinchisi, elektr hisoblagicham ham ko'taradimi shu tokni? Asosiy simni o'zi uyimizdagi yuklamaga qarab tanlanadi. Aytaylik, bu yerda ham 16 talik alyumin qo'yilgan desak, sim kelyapti, sip. U bemalol 100 ampergacha ham tokni ko'taradi, lekin elektr hisoblagichimiz 80 amperli bo'lgani uchun 60 dan katta qo'ya olmaymiz. Bizni bu xonadonimizda 60 amper ham bemalol zaxirasi bilan katta. Avtomatlar o'lchamiga qarab har xil bo'ladi, katta kichigi bor. Katta o'lchamligi 60 dan boshlanadi. Bularning farqini o'sha Instagramdagi YouTube sahifamga tushuntirganman, kirib ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, bu yerda mana bunaqa katta o'lchamlisidan qo'yaman. Aytaylik, bu transformatorni podstansiyaga yaqin desak, ana endi qolgan himoya qurilmalarini qo'yishni boshlaymiz. Shulardan biri kuchlanish relesi. Buni qo'yishni tavsiya beraman. Mana o'zimni ham uyimda turibdi. Sababi liniyadagi kuchlanishga ishonch yo'q. Past bo'ladi, baland bo'ladi. O'sha liniyada qisqatda shu bo'lsa, darrov baland kuchlanishga yoki past kuchlanishga chiqib qoladi. Mana shu vaqtda kuchlanish relesi himoya qiladi. Bu zubur kuchlanish relelarini ustunlik tomoni bularni ishlash reaksiyasi juda yuqori, tez ishlaydi. Endi ishga ketganmiz, Wi-Fi routerni tokka tiqamiz, muzlatgich bo'lishi mumkin, kompyuter bo'lishi mumkin. Mana shu vaqtda nimadir bo'lsa, bular bemalol liniyani uzib qo'yadi. Uyimizda iste'molchilar bir fazali bo'lgani uchun men 3 ta bir fazali kuchlanish relesi qo'yapman. Agar 3 fazali bo'lsa, qo'shimcha ular uchun alohida 3 fazali qo'yganimiz yaxshi. O'zi bu ikkalasi haqida video qilganman. 3 ta bir fazali yoki bitta 3 fazali deb
bu videoni pauzaga qo'yib iloji boricha o'shani birinchi ko'ringlar, tushunib olishlaringiz uchun. Keyin yana buni davom ettirasiz ko'rishni. Bu uyimizda 3 fazali iste'molchilar yo'q. Agar iste'molchilar bo'lganda bitta alohida 3 fazali kuchlanish relasi qo'yardim va alohida uzo yoki dif avtomat qo'yardim o'sha 3 fazali iste'molchilar uchun. Sababi bu yerdagi bir fazali iste'molchilarga xalaqit bermasligi uchun. Bu yerda nimadir bo'lsa, bularni uzib qo'ymaydi. Agar zubir kuchlanish relasini qo'ygan bo'lsangiz 3 fazaligi, buni farqi yo'q. Bu ham 3 ta 1 fazali bo'lib ishlab bo'ladi yokida 3 fazalining o'zi bo'lib. Xo'p, hozircha bu bizga kerak emas, ko'rsatish uchun qo'ydim. Undan tashqari yana bir narsa, o'zimizda bilamiz, O'zbekistonda yozda havo juda isib ketadi. Mana shunaqa shitlarni yig'ganda sovishiga ham e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Masalan, katta shitlar bo'lsa ventilyator qo'yamiz, kuler qo'yamiz. Uylarda masalan bunaqa shitlarga iloji yo'q yoki shart emas deb hisoblaymiz. Mana shuna vaqtda hech bo'lmaganda orasiga joy qoldirish kerak kuchlanish relasi yoki umumiy uzolarga. Bu o'sha himoya qurilmamizni qizib ketishini oldini oladi. Endi masalan zubir kuchlanish relalarida termodatchigi bor. Harorat 80 dan oshib ketsa uzib qo'yadi, lekin mana shunaqa himoyasi yo'q elektrojihozlar bo'lsa ishdan chiqish ehtimoli yuqori bo'ladi. Shu mavzu haqida YouTube kanalimda video bor. Kirib ko'rishlaringiz mumkin. Issiqqa chidamli elektroshit qanday bo'lishi kerak degan video qilganman. Xo'p, kuchlanish relasidan keyin uzo avtomatini qo'yamiz. Har bir fazaga bittadan. Uzorni nimaga kerakligini aytishni hojati yo'q menimcha. Bu bizni tok urishdan himoya qiladi. Bu haqda ham YouTube kanalimda video bor. Kirib ko'rishlaringiz mumkin. Har bir fazaga bittadan qo'yishim sababi qaysidir fazamizda muammo bo'lsa, qolgan ikkitasi uzib qo'ymasligi uchun, shuning uchun 3 ta qo'ydim. Ana endi simlarni himoya qilish uchun avtomatlarni qo'yib chiqamiz. Rozetkalar uchun 2,5lik sim tashalgan, ularga 16lik, yoritish chiroqlariga 1,5lik tashalgan, ularga 10lik avtomat qo'yamiz. Ko'rib turganimizdek 18 ta guruh. Ana endi shuni teng taqsimlashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, birinchi xona rozetkasini birinchi fazamizga ulaymiz. Ikkinchi xona rozetkasini ikkinchi fazamizga ulaymiz. Uchinchi xona rozetkasini uchinchisiga. Bu yerda bu uzoni pastdagi avtomatlar bu yerga tushadi. Bular yonchasiga ketadi. Xo'p, to'rtinchisi mehmonxona rozetkasi. Birinchi fazamizga qo'yamiz buni. Beshinchisi birinchi yuvinish xona rozetkasi. Buni bunga, ikkinchi fazamizga. Oltinchisi ikkinchi yuvish xonasi rozetkasi bunga. Yettinchisi oshxona stol ustidagi rozetkalari. Uyda eng katta tokni iste'mol qiladigan elektrojihozlar oshxonada bo'ladi. Sababi pishir, kuydir hammasi o'sha yerda. Shu uchun oshxonani 3 ga bo'lganmiz. Stol ustidagi rozetkalar alohida, elektropech bo'lishi mumkin yoki mikroto'lqinli pech bo'lishi mumkin. Shular uchun alohida qilganmiz rozetkani va boshqa rozetkalarni alohida. Masalan, muzlatkich yoki telefon zaryadlovchi qurilmalari uchun yoki televizor shunga o'xshagan nimalarni bitta guruh qilganmiz. Hozir biz ham 3 ta guruhni 3 ta fazaga teng taqsimlaymiz. Stol usti birinchi fazamizga, xo'sh, elektropechlar bular ikkinchi fazamizga, boshqa rozetkalari 3-chi fazamizga. Undan keyin ikkita xonamizga konditsioner bor. Konditsionerni birinchisini birinchi fazamizga qo'yamiz. Ikkinchisini 3-chi fazamizga. O'rtaga qo'ymaganim sababi bunga o'zi
oshxonadagi katta iste'molchilar ulandi, shu uchun bu ikkalasiga qo'ydim konditsionerni. Ana endi chiroqlar uchun avtomatlarni qo'yamiz. 36 talik shit yetadi deb taxminiy oluvdim hisoblamasdan. Menimcha hozir yetmaydiganga o'xshayapti. Mana shu bitta xatoni ko'rib turibmiz. Hisoblamasdan shit oldim. Ana endi avtomatlarni sig'dira olmayapman. Nima bo'ladi? Uje bitta avtomatga ikkita sim ulash boshlanadi yokida shitni qaytib almashtirishga to'g'ri keladi agar shu vaziyat ish jarayonida bo'lganida. Xudoga shukr, menda unaqa vaziyat emas. Birinchi xona chirog'i. Chiroqlarni iloji boricha o'sha xonani rozetkasi qayra tushsa, avtomatni ham o'sha yoqqa qo'yish kerak. Keyinchalik chalg'imasligi uchun. Birinchi xonaning chirog'i, keyin ikkinchi xonaning chirog'i va uchinchi xonaning chirog'i. Qolganlari ham shu tartibda bo'ladi. Endi menda hozir joy bo'lmagani uchun ularni qo'yib ko'rsatmayman va yana bittasini olaman chetga. Bu yerda e'tiborga olishimiz kerak bo'lgan narsa mana shu avtomatlar fazasi qaysi uzoqqa ulansa, noli ham xuddi o'sha uzoqqa ulanishi kerak. Agar biz boshqa xilcha qilsak, uzoqimiz ishlamasdan uzib qo'yaveradi. Bu haqda ham YouTube kanalimda video bor. Ko'rishimiz mumkin. Mana bu nol shina, mana bu uzoqimizniki. Mana bu nol shinamiz, bu uzoq avtomatimizniki. Bunisi esa mana bu uzoq avtomatimizniki. Buni simlarni ulaganda joyni almashtirmaslik kerak. 3 ta nol shinani qo'yib bo'ldim. Har bir alohida bo'ldi. Sim ulash qulay bo'lishi uchun o'rtasiga joy ham tashladim. O'zi meni hisobim bo'yicha mana bu shitni pastiga nollar ulanishi kerak edi. Shitimizda 4 ta joyi bor. Bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta. Lekin nimagadir shitda 2 ta nol shinasi chiqdi-da. Nol shina 2 ta chiqdi. Shu uchun mana bu yerdagi hisobim to'g'ri kelmay qoldi. Siz ham o'zingizga ma'qul variantni ko'rishingiz mumkin. Xohlang dinreykaga qo'ying, xohlang mana bu pastiga ulang. Endi bunday qilinsa tushunish osonroq bo'ladi masalan. Undan tashqari mana bu yerdagi avtomatni ham almashtirdim. Bu yerda nolvoy klemmani e'tiborga olmagan ekanman. DS avtomatni oldimda katta o'lchamli avtomatni o'rniga kichik qo'ydim. Yoniga UKK qo'ydim. Nollar keladigan nol shunga ulanadi. Ulanishini ekranlaringizda ko'rib turibsizlar. Simlarda ulab ko'rsatib o'tiramayman, sababi vaqt ko'p ketadi unga. Keyin sal tushunarsiz bo'lib qoladi. Mana bu rasmdagi chizmada yaqqol ko'rishlaringiz mumkin ulanish tartibini. Ishtimizni yig'ganda e'tibor bergan bo'lsalaringiz, suistgichlar yoki kir yuvish mashinasini alohida ko'rsatib o'tirmadim. Ular bo'lganda ham hech qanaqa qiyin joyi yo'q. 3 ta fazani olamiz, eng kattalaridan boshlab har biriga bittadan tashlashni boshlaymiz. Suistgich bittasiga, kir yuvish bittasiga, yana nima bo'lishi mumkin? Elektropesh bittasiga. Mana shu tartibda. Endi kir yuvish mashinasi ham jabr katta tok tortmaydi. Biz qo'ygan rejimimizga bog'liq. Endi masalan ko'p suvni issiq qilib yuvsa ko'proq, agar shunday chayqash bo'lsa deyarli tok tortmaydi. Internetga kiramiz, elektr jihozlarni o'rtacha ishlash quvvatini ko'ramiz. Mana shunga qarab eng kattasidan bitta 3 ta fazaga tashlayveramiz. Keyin rozetkalar mana shu tartibda bo'linadi. Savollar qolgan bo'lsa izohga yozamiz. Undan tashqari Telegramda kanal va guruhimiz bor. Kanalimizdan o'zlaringizga kerakli ma'lumotlarni yuklab olishlaringiz mumkin. Telegram guruhimizga esa o'zlaringizni qiziqtirgan savollarni berishlaringiz mumkin. YouTube'da bir o'zim bo'lsam, Telegram guruhimizga menga o'xshagan elektriklar ko'p. Undan tashqari elektriklikni noldan o'rganmoqchi bo'lganlar uchun Telegramdagi yopiq kanalimizda onlayn kurs tashkil qilganmiz. Qatnashib elektriklikni o'rganishingiz mumkin.